birlamchi tibbiyot tizimi aholimiz talabiga hali moslasha olgani yo'q desak bu ham adolatdan bo'ladi mavjud tibbiyot brigadasida o'ttiz foiz shifokor yetishmaydi to'rt yarim ming hamshira to'liq bo'lmagan stavkada ishlamoqda aslida sohada shifokor <laughs> yetishmaydi emas balki tizim shaffof bo'lmagani oqibatda ko'plab mutaxassislar <laughs> ishga kira olmayapti bizda har <laughs> ming kishiga vrachlar <laughs> soni yevropaga nisbatan ikki barobar ko'p o'rta tibbiyot xodimlari uch barobar ko'p xudoyorov 2 oyda sohadagi barcha vakansiyalarni onlayn platformaga joylashtirib kadrlarni ishga olish bo'yicha shaffof tizim qiladi yangi o'quv yilidan tibbiyot oliygohlari bitiruvchi kurs uchun ko'p tarmoqli shifoxonalarga ish haqi to'laydigan internatura yo'lga qo'yiladi